Assalomu alaykum doktor. Torch infeksiyasi qanday yo'llar orqali yuqadi? Torch infeksiyasi bu infeksiyalarning guruhi bo'lib, buning ichiga 30 dan ortiq infeksiya kiradi. Buning ichida OIV virusi ham bor, gepatit virusi ham bor va boshqa-boshqa viruslar, bakteriyalar, zararli mikroorganizmlar bor. Bu torch infeksiyalar qatorida. Bularning yuqish yo'li turlicha. Misol uchun havo tomchi orqali yuqadigan infeksiyalar bor bularning ichida. Cinsiyet aloqa orqali yuqadiganlari bor, oziq-ovqatlar o'pishganda yoki boshqa holatda yuqadigan turlicha infeksiyalar bor. Qon bilan yuqishi mumkin. Mana masalan, gepatitlar yoki OIV infeksiyalari qon orqali yuqishi mumkin. Umuman olganda torch infeksiyalar qatoridagi infeksiyalar hammasi o'zini turiga qarab turlicha yo'llar bilan yuqadi va torch infeksiyasi degani deyarli barcha yo'llar bilan yuqadigan infeksiyalar hisoblanadi.